Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun sizlar bilan veb sahifada grafika mavzusini o'tamiz. Avvalo, o'tgan darslarimizda o'tilgan mavzular yuzasidan uyga vazifani tekshirib olamiz. Uyga vazifaga sizga 3-chi va 5-chi topshiriqlar berilgan edi. 3-chi topshiriqda, demak, HTML kodda avval veb sahifa foniga rang berish, keyin rasm joylashtirish degani yozing. Hosil bo'lgan veb sahifani ko'rinishini izohlang deyilgandi. Demak, quyidagi ko'rinishdagi, demak, veb sahifa tagini yozishimiz kerak edi va veb sahifamiz foni, demak, quyidagi ko'rinishda chiqishi kerak edi. Demak, yozgan veb sahifa fonining yoniga veb sahifaga rasm joylashtirish uchun, demak, rasmni tagini kiritishimiz kerak bo'ladi. Keling, ushbu topshiriqni video orqali ko'rib, tushunib olamiz. O'zingizni bajargan topshirig'ingiz bilan, demak, baravar tekshirib olishingiz mumkin. Ya'ni, rang berish parametri va e'tibor berayotgan bo'lsangiz, shriftimizni o'lchami va shrift kiritildi. Veb sahifamizning nomini kiritgandan so'ng, demak, o'zgarishlarni saqlash uchun saqlanish tugmasi, demak, bosiladi. Ko'rib turganingizdek, veb sahifamizning natijasi chiqdi. Endi unga veb sahifa foniga rasm joylashtiramiz. Quyidagi, demak, ko'ringan blue rangini yoniga, demak, background, ya'ni veb sahifamizning orqa foniga quyidagi, demak, yoshlik nomli rasmni joylashtiramiz. Xo'sh, demak, o'zgarishlarni saqlaymiz va web browser orqali ochib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, demak, veb sahifamizni fonini rasm joylashtirish orqali o'zgartirdik. Navbatdagi topshirig'imiz. Demak, 5-chi topshiriq. Men sevgan kasb nomli veb sahifa tayyorlang. Veb sahifa foniga sevgan kasbingizga oid rasmni Microsoft Word kolleksiyasidan oling. Yo'llanma sifatida, demak, avval mos rasmni Microsoft Word ishchi maydoniga joylashtiring, lekin rasm nusxasini Paint dasturini ishchi maydoniga joylashtirish orqali rasmni qismini alohida faylda saqlang. Demak, uni quyidagi ko'rinishda amalga oshirishimiz mumkin. Demak, Word matn muharriridagi rasmlarni quyidagi ko'rinishda, demak, joylashtirib, uni yaxlit bitta rasm sifatida saqlashingiz kerak edi va quyidagi, demak, dastur kodi orqali e'tibor berayotgan bo'lsangiz, kasb nomli, demak, rasm ko'rinishida saqlangan rasmni, demak, veb sahifamiz foniga biriktirdik. Endi uning natijasini ko'rishimiz mumkin. Demak, bugungi o'tadigan mavzuyimiz aynan veb sahifada grafika mavzusi hisoblanadi. Demak, veb sahifaga turli xil rasmlar joylashtirishimiz mumkin. Veb sahifani jonlantirishning eng samarali usuli, demak, veb sahifaga rasm joylashtirish hisoblanadi. Veb sahifaga turli matnlardan iborat bo'lgan, demak, ma'lumotlar joylashtirishimiz mumkin. Lekin u ma'lumotlarga boy bo'lgani bilan zerkarli ko'rinishda bo'lishi mumkin. Shu sababli uni veb sahifaga turli rasmlar joylashtirgan holda uni qiziqarli ko'rinishga keltirishimiz mumkin. Veb sahifaga quyida ko'rib turganingizdek JPEG va GIF formatidagi rasmlarni joylashtirishimiz mumkin. Quyidagi BMP formati ancha katta format bo'lganligi sababli, demak, BMP formatdagi rasmlar hajm jihatidan katta hajmga ega bo'lganligi uchun, demak, veb sahifamizda juda ham katta hajm, ya'ni katta joy egallaydi. Demak, rasmlarning hajmi qancha katta bo'lsa, veb sahifa yuklanishi ham shunchalik qiyin bo'ladi. Shu sababli hajmi kichikroq bo'lgan, demak, JPEG va GIF formatlaridan foydalanish maqsadga muvofiqdir.
Demak, veb sahifaga rasm joylashtirish ko'rsatmasi bu demak, image juftmasidagi orqali amalga oshiriladi. Image so'zi ingliz tilidan tarjima qilganda, demak, tasvir degan ma'noni anglatadi. Demak, veb sahifaga source, ya'ni manba degan parametr qo'llagan holda, demak, quyida veb sahifaga joylashtirilayotgan rasmning nomini biriktirgan holda, demak, rasm joylashtirar ekanmiz. Matnni va rasmni sahifada joylashishi quyidagi ko'rinishlarda bo'lishi mumkin. Demak, chap tarafdan, o'ng tarafdan va o'rtadan. Veb sahifada matn va rasmni align parametri yordamida mos holatlardan birda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni align parametri yoniga align parametri uchun qo'llaniladigan, demak, kerakli qiymatlarni kiritishimiz mumkin. Bu yerda ekranda ko'rib turganingizdek top parametri matnni rasmini yuqori chegarasi bo'yicha joylashtirishi mumkin. Mana quyida natijani ko'rib turibsiz. Navbatdagi qiymatimiz, demak, align parametriga right qiymati, ya'ni o'ng tarafdan joylashtirish qiymatini ko'rib turibsiz. Mos ravishda rasm o'ng tarafdan joylanganda, demak, matnimiz chap tarafda joylashadi. Navbatdagi parametrimiz bu bizda middle, ya'ni sahifamizni joriy satr tagiga tekislanish uchun demak qo'llaniladigan parametr hisoblanadi. Navbatdagisi bottom qiymati. Bottom qiymati orqali matnni rasmni quyi chegarasi bo'yicha joylashtirishimiz mumkin. O'tib ketdi. Demak, matnni quyi chegarasi bo'yicha joylashtirishimiz mumkin. Navbatdagi ups middle, ya'ni rasmni matnning o'rtasiga joylashtirish uchun aynan ups middle xizmat so'zidan demak foydalanar ekanmiz. Navbatdagi qiymat, demak, left, ya'ni rasmni chap tarafdan joylashtiradi. Mos ravishda, demak, matn o'ng tarafda joylashgan bo'ladi. Veb sahifaga rasm joylashtirish uchun demak, uning o'lchamlarini ham demak tanlash kerak bo'lar ekan. Ko'rib turganingizdek, image source parametri orqali mypic nomli jpeg formatga ega bo'lgan rasmni kiritamiz va eni width eni 50 piksel va height balandligi 100 piksel bo'lgan rasmni joylashtirishni ekranda ko'rib turibsiz. Rasm asl o'lchami, demak, 130 ga 100 piksel hisoblanadi. Lekin rasm o'lchamini yuqorida enini 50, balandligini 100 qilganligimiz sababli mos ravishda, demak, o'zgardi. Navbatda veb sahifaga rasm joylashtirilganda uning atrofi bo'sh joy bo'lmasligi, ya'ni ekranda bu rasmga matn yoki boshqa rasm tegib chiqishi mumkin. Veb sahifadagi rasm atrofida bo'sh joy, ya'ni bo'shliq qoldirish uchun space parametridan foydalanamiz. Space parametrini ikki xil holatda, ya'ni ikki xil ko'rinishda, demak, qo'llashimiz mumkin. Demak, bu h space, ya'ni rasmning chap va o'ng tomonidan bo'sh joy qoldiradi va v space rasmni tepasi va tagidan bo'sh joy qoldiradi. Demak, qoldirilgan joylar piksellar yordamida o'lchanadi. Xo'sh, ekranda ko'rib turganingiz, demak, rasmning atrofidan bo'sh joy qoldirish jarayonida, demak, quyidagi space parametrlariga 15, 15 qiymatlari berilgan. Bu degani, demak, rasmni o'ng va chap tarafidan 15, yuqori va pastki qismidan ham 15 piksel joy qoldiradi degan ma'noni anglatadi. Rasm atrofida, demak, qora ramka hosil qilish uchun border, ya'ni chegara parametridan foydalanadi. Bunda parametr qiymat sifatida ramka qalinligi pikselida o'lchanadi, ya'ni quyidagi ko'rib turganingiz 9 pikselli parametrga ega bo'lgan, demak, mypic nomli rasm joylashtirilgan. Navbatda quyidagi yuqorida sanab o'tilgan fayllarni piksellarda o'lchash yuzasidan va tasvirlarni formatlarini o'zgartirish yuzasidan mustahkamlash bo'yicha bitta video orqali tushuntirib beraman. Demak,
Biz istagan rasmimizni JPEG yoki PNG formatda yoki BMP yoki GIF formatda saqlash uchun uni quyidagi ko'rinishda amalga oshirishimiz mumkin. Demak, uni o'zimizni har doim bizga tanish bo'lgan Paint grafik muharriri orqali amalga oshirishimiz mumkin. Demak, rasmni Paint grafik muharririga joylashtiramiz va ko'rib turganingizdek, сохранить как bo'limidan kirib, kerakli format tanlangan holda, demak, сохранить, ya'ni saqlab qo'yamiz. Keling, ushbu topshiriqni video orqali, demak, yana ham tushunarli bo'ladi. Microsoft Word tarkibiga kiruvchi rasmlar to'plamidan kerakli rasmlarni Word matn muharririga joylashtiramiz va uni rasm ko'rinishida, demak, saqlab olamiz. Saqlab olgan rasmimizning formati, demak, bizga veb sahifaga joylashtirishga to'g'ri kelmaganligi sababli uni, demak, Paint grafik muharriri orqali ochamiz va uni boshqatdan, yangitdan bizga kerakli bo'lgan formatdan ko'rib turganingizdek saqlab olamiz. Demak, buni xohlaganimizcha veb sahifaga joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, 4 ta formatda, demak, rasmni saqlashni guvohi bo'ldingiz. Demak, bugungi berilgan, o'tilgan barcha topshiriqlar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, uyiga vazifani yozib olamiz. Demak, darslikdagi o'tilgan mavzuni o'qib, yana ham chuqurroq o'zlashtirishi so'ragan bo'lardim. Ikkinchi topshiriq 131-sahifadagi 4-chi, 5-chi va 7-chi savollarga javob yozing. 3-chi topshirig'imiz 132-sahifaning 1-chi mashqini, demak, amaliy tarzda bajarib ko'rishingizni so'rayman. Demak, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.